Кого я вижу? G'ishtemir aka, bormisiz, ey aka? Sizni studiyamizda ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Men ham xursandman. Sizga ajoyib bitta patsient tayyorlab qo'yganmiz. Hozir keladi mana, o'zi ham keldi mana. Iskan, va deputat keldimi? Qanaqa deputat? Professor, fan nomzodi, akademik, sani tiling bilan aytganda, jinnixonani doktori, professor Boshoqov G'ishtemir aka bugungi studiyamiz mehmoni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Iskan, нормальный mi? Нормальный, нормальный. Qo'shiqmi? Ha, akademik, fan doktori. Tayyor bo'lsang, boshlaymiz. A? Tayyormi? Kamera, мотор, начали! Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Sanjik Деловой, любой temada gaplashamiz ko'rsatuvi yana efirda. Bilasizlarmi, bugun mehmon kim? Hayot dirs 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 urib, tominglarni ketkazib qo'ysa, лечить qiladigan брат kelganlar. Shu kimsiz, брат? Qanaqasiz? Rahmat, o'zi yaxshimisiz? Adashmadingizmi? Нормально topib keldingizmi? Topib keldim, rahmat. Savollarni beraveraymi? Bemalol, tayyorman. Ani, брат, o'zimni savolim borda. Oddiy doktorlar bilan farqinglar nima? Nima qaraysiz? Tomingiz ketib qoldim. Chiroyli muomala qiling, og'zingizga qarab gapiring. Qanaqa? Tushundingizmi, брат?